Toshkent shahrida 16-chi ipak yo'li xalqaro soliq forumi o'z ishini boshladi. Yevrosiyo mamlakatlari soliq siyosati va moliya sohasidagi dolzarb masalalar yuzasidan o'zaro tajriba almashish forumning asosiy maqsadi. Tadbirda O'zbekistonning bu sohadagi islohotlari ham e'tirof etildi. Tafsilotlar hamkasbim reportajida. Mamlakatimizda soliq tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar iqtisodiyotning raqobat bardoshligini oshirish, yashirin iqtisodiyotga qarshi kurash, tadbirkor va investorlar uchun har tomonlama qulay muhit yaratishga qaratilgani bilan ahamiyatli. Bu boradagi maqsadlar O'zbekiston 2030 strategiyasida ham belgilab qo'yilgan. Xalqaro ipak yo'li soliq forumi 2003 yildan buyon o'tkazilib kelinadi. O'zbekiston 3-chi bor ishtirok etmoqda, 2-chi marta tadbir tashkilotchisi hisoblanadi. Первая сессия была посвящена достижениям Республики Узбекистан в области цифровизации. Birinchi sessiya O'zbekistonning soliq tizimida raqamlashtirish bo'yicha erishgan natijalarga bag'ishlandi. Mamlakatingizdagi ushbu jarayon haqida juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldik. Raqamlashtirish bugun har birta sohada ustuvor vazifa. Ozarbayjonda ham bu masala dolzarb. Shu boisdan Kavkaz va Markaziy Osiyo mamlakatlari, shu jumladan O'zbekiston tajribasini o'rganmoqdamiz. Ikki tomonlama va xalqaro tashkilotlar doirasida O'zbekiston bilan ayni sohada hamkorlik o'rnatilgan. Сотрудничество с Узбекистаном в области налогообложения как в рамках двусторонних связей, так и в рамках международных организаций. Ta'kidlanganidek, forum nafaqat unda qatnashayotgan ishtirokchi davlatlarning soliq va moliya tashkilotlari o'rtasidagi o'zaro hamkorlikka, balki davlat va xususiy sektor mutaxassislari o'rtasidagi aloqalar rivojiga ham xizmat qiladi. Tadbirda yurtimiz soliq tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida batafsil ma'lumot berildi. 2018 yildan beri O'zbekistonda shu soliq ma'muriyatchiligini isloq qilish bo'yicha juda ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. So'nggi 2 yil ichida O'zbekiston iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkilotining soliq maqsadlarida ma'lumot almashish uchun global forumiga a'zo bo'ldi. Undan tashqari Inclusive Framework on BEPS, ya'ni soliq daromadlarini mamlakatdan olib chiqish, soliq bazasini yashirishga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro tashkilot bor. Mana shu tashkilotga a'zo bo'ldi va ularning doirasida endi bugungi kunda O'zbekistonning milliy soliq qonunchiligini xalqaro soliqqa tortish tizimini o'sha xalqaro standartlar asosida ko'rib chiqmoqda. Forumda Yevrosiyo mamlakatlari soliq siyosati va ma'murchiligidagi so'nggi o'zgarishlarga e'tibor qaratilib, mintaqa davlatlaridagi soliq ma'murchiligini jahonning ilg'or standartlariga moslashtirish va hamkorlik masalalari muhokama etilmoqda. Next 2 days is how can corporate income tax, how can VAT be adjusted for this digital era? 2 kun davomida biz raqamli yechimlarni hisobga olgan holda daromad solig'i, qo'shilgan qiymat solig'i bilan bog'liq masalalarni muhokama qilmoqdamiz. Mazkur soliqlar ixtiyoriy xarakterga ega bo'lishi shart emas. Ular aniq soha va tarmoqlarda qo'llanilishi kerak. Shuningdek, iqtisodiy zanjir bilan bog'liq masalalarni qamrab olishda investitsiya va bandlik masalalarini ham hisobga olish zarur. Xalqaro forumda ekspertlar iqtisodiy zanjirning o'ziga xos formulasini ham aytishdi. Bu investitsiya plus bandlik barobar soliq va taraqqiyot. Ushbu maqsad soliqlar tushumini ko'paytirishga olib keladi. Aynan u islohotlar rivojidagi asosiy moliyaviy manbalardan bittasi. Dunyoning 10 ortiq davlatdan kelgan 60 ga yaqin ekspertlar ishtirokidagi 16-chi Ipak yo'li xalqaro forumi 29 fevral kuni o'z ishini davom ettiradi. Izzat Eshboyev, Qodir Isqiyev, O'zbekiston 24.